Biz hozir ko'rib turgan show biznes olamidagi madaniyat oldin umuman boshqacha bo'lgan. Xuddi shunday undagi yulduzlar ham. Hozir biz sevib tomosha qiladigan ko'p millionli muxlislarga ega bo'lgan yulduzlar show biznesga kirib kelishganida aslida qanday ko'rinishda bo'lishgan. Ushbu videoda shu haqida gaplashamiz. Ro'yxatni birinchi bo'lib estradaning eng derski yulduzlaridan biri bo'lgan Loladan boshlaymiz. Lola sahnaga ilk qadamini juda erta qo'ygan. O'sha paytlar uning yoshi 6-7 da bo'lgan bo'lsa kerak. Sababi uning otasi Tarona Recordsning ijrochi direktori lavozimida faoliyat olib borardi. Bu degani Lolaga kerakli kalitlarning barchasi uning otasida bor edi. Lola o'zining faoliyati davomida juda ko'p biz sevib tinglaydigan hitlar yozgan va bugungi kunga kelib ham ijodini to'xtatgani yo'q. Faqatgina Sevgingni menga ayt qo'shig'idan keyin sal kamnamo bo'lib qolgandek. Uning bu qo'shig'i, to'g'rirog'i ushbu qo'shiq qolingan ikkinchi klipi show biznes olamidagi barcha standartlarni buzib yubordi va ko'pgina mojarolarga sabab bo'ldi. Klipni ko'rmaganlar bo'lsa, albatta ko'rib chiqing va unga yozilgan kommentariyalarni ham o'qishni esdan chiqarmang. Lola foydalangan kalitlardan uning o'gay onasi, ya'ni Shahzoda ham unumli foydalangan. Chunki uning ijrochilik mahorati hamda tashqi ko'rinishi o'sha zamonning estradasiga to'liq mos kelardi va bu uni spotlab ham bergan. Shahzodaning muxlislari uning karyerasi davomida juda ko'p o'zgarishlarni sezgan bo'lsa kerak. U gohida juda yopiq, gohida esa juda ochiq kiyinib omma e'tiboriga chiqar edi. Yana eng qizig'i u sahnada qandaydir g'alati harakatlar ham qilib yurgan ekan. Bu yerda nima bo'layotganini bilganlar bo'lsa, albatta kommentariyalarda yozib qoldiring. Lekin keyingi yulduzimiz muxlislar orasida o'zini sharmanda qilish bo'yicha hit paradimiz g'olibi hisoblanadi. Munisa Rizayevaning hali qo'shiqlari mega hit darajasiga yetishidan oldin uning g'alati videolar internetni zabt etib bo'lgan edi. Balkim aynan shular ham uning shu darajaga yetishiga sabab bo'lgandir. Yana kim biladi deysiz? Balkim o'sha payt bunday kiyinishlar oddiy hol bo'lgandir. Sababi bu ko'rinishda sahnaga chiqqanlar ham juda ko'p bo'lgan ekan. To'g'risi o'zim tanimadim, lekin Aziza degan san'atkor ham shunday ko'rinishda sahnada qo'shiq aytgan ekan. Lekin hammamiz juda yaxshi taniydigan guruh Sitora ham shular qatorida bo'lgan ekan. Ularni hatto qatordan oldin desa ham bo'ladi. Yaxshisi o'zingiz fikr bildiring. Keyingi yulduzimiz Rayhon ham estradaga kirib kelganida hozirgi ko'rinishidan ancha boshqacha bo'lgan. Uning ham juda ochiq fotosessiyalarini juda yaxshi eslaymiz. Bu rasmlar ko'pgina daftarlar, jurnallar, kimdirlarda esa o'z telefonining asosiy fonida ham turardi. Zamon shunaqa bo'lgan ekanda. Bu yulduzimiz oldingilardan ancha kechroq show biznesga kirib kelgan bo'lsa-da, ulardan kam chang ko'targani yo'q. Kamizani ko'pchilik uning million jamoasi bilan o'tgan mojarosidan keyin tanigan. Oldin esa u mana shunday ko'rinishda bo'lgan edi.